Assalomu alaykum. Sizlarni 14 kunlik umra ziyoratimizga taklif etib qolamiz. Toshkentdan Jidda shahriga to'g'ridan-to'g'ri reys. 14 kunlik umra ziyoratimiz. Ularning ichiga nima-nima kiradi? Albatta, 3 oyga viza, 50 boshimiz va gostinisalar. Gostinisalarimiz, ya'ni mehmonxonalarimiz uzoqliklari Madina shahrida 100 metr, Makka shahrida esa 800 metr. Va hurmatli obunachilar, sizlar uchun aksiya bizda eng arzon narxlar. Dash buning ichiga transport vositalarining Rabzaga olib kirish litsenziya hamma ziyoratlar uchun 3 50 boshi qo'yilgan oliy toifali. Va yana bitta narsani eslatib o'taman. Tojikiston fuqarosi, albatta, Rossiya fuqarosi qanaqa fuqaro bo'lishlarini qat'iy nazar bemalol boshlamang bo'ladi. 14 kunlik umra ziyoratimiz Toshkentdan, Namangandan va xudo xolasa Farg'onadan bor. 14 kunlik umra ziyoratimizga sizlarni taklif etib qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, salomatsizlar. Xudo xolasa mana bugun biz inshaalloh umra safariga mana Tojikiston fuqarolarini jo'natyapmiz. Xudo xolasa umra safarimiz 14 kunda 8 fevralga qo'yilgan. Keyingi reyslarimiz albatta Xlos firmasidan borishyapti. Tojikiston fuqarolari bu so'ragan, Rossiya fuqarosi bo'lishlarini qat'iy nazar bemalol aloqaga chiqsang bo'ladi. Xudo xolasa to'g'ridan to'g'ri reys Toshkent shahridan hozir o'zimiz aeroportdamiz. O'zimiz kelamiz, o'zimiz kutamiz. Xudo xolasa albatta o'zimiz chiroyli qilib jo'natib yuboramiz. Bemalol. Hurmat obunachilar, nasihat o'tishim kerak. 14 kunlik umra ziyoratimiz komfort sharoit qanday bo'ladi? Xolisa gostinisalarimiz 4 yulduzli, 5 yulduzli, ovqatlanishlarimiz 3 mahal, 50 boshlarimiz albatta oliy toifali, juda yaxshi. Xudo xolasa o'tgan safarga reysda Tojikiston fuqarolarini jo'natdik, O'zbekiston fuqarolarini hammalarni jo'natdik. Xudo xolasa bu reysimiz mana odamlar hozir ag'da-bag'da bitta to'plab turib, xudo xolasa registratsiya kirgizib, inshaalloh Toshkentdan prayamoy bilan Jidda shahriga O'zbekiston havo yo'llarida olganmiz. Samolyotimiz ham eng komfort 5 soat uchadi samolyotimiz Jidda shahriga borib, Madina shahrida avtobuslarimiz, bo'lsa hurmatli obunachilar, 2-tasi 50 boshi bor, 50 boshi Madina shahriga borguncha ma'ruzalar chiroyli o'tib ketadi. Asosiysi ishonchli. Mana kanalimizda 240 ming obunachi bo'lib qolishi chaqaldi. Xudo xolasa 240 ming obunachi bo'lgandan so'ng, xudo xolasa bundan keyin videolarimiz mana bomba bo'ladi. Oxunu TV deb yozsalar, albatta Anvar aka kanallar chiqadi. Tug'ilgan kuni bilan tabriklab qo'yinglar. Hozir bo'lsa hurmatli obunachilar, Tojikiston fuqarolarimiz biz jo'natgan obunachi tog'alarimiz, shahar yuroylar duolarini olib qo'yamiz. Hozirda politsiya bo'ldingiz endi. Xo'sh, sizni ko'rib turgan o'g'il qizlaringiz gapirib qo'yinchi mana. Yaxshimi so'zingiz? Yaxshi. Ha, yaxshi. Xudo xolasa mana hozir firmaga zakaz berib qo'yganmiz. Hozir kamzillar ham yo'q, yo'lda kelyapti. Hali registratsiya kirguncha ham yo'qlarni chiroyli qilib beramiz. Xudo xolasa mana endi kelayotganlar endi mana qabul olinglar. Bu narsa keyingi boradigan insonlar bo'lsa mana xonamiz chiroyli qilib ismlarni yozib olyapti. Xudo xolasa firma tomonidan ham yo'lga qo'yamiz bu narsani. Endi ko'pchilik bizda musofir deyla boradi-yu. Kimdir bagajini shu kuni olib keladi, kimdir olib kelmaydi. Har bir bo'ladi. Shuning uchun hali bu narsani tashib qo'yganimiz yo'q uyda. Xudo xolasa nima qilamiz? Biror bir yosh bor. Ota-ona bilan. Bozorni asrotlar qanaqa endi? Sog'-salomat. Xudo xolasa. Dastan chiqsak. Albatta, asosiysi xolajon ziyorat. Umra ziyorat ketyapsiz. Bunaqa mayda chuyda narsalarga men hech qachon e'tibor bermayman. Eng asosiy ziyoratni qilib, xudo xolasa Allohning ko'rib kelsiz, duo qiling bolalaringiz hammalarini. Hamdoni sog' bo'lsin. Abdumalik ismi. Xudo xolasa albatta. Borsiz hamma sizni tanishar biz firmadagi hammasi ashatda yashin salarda xudo xolasa. Ha. Madina shahrida, Makka shahrida Ixlos firmasi ketgan obunachi ko'rib turgan bo'lsalar, hozir ham jo'natib yuboryapman. Yaxshi taqdirlar. لبيك لا شريك لك لبيك
innal hamda ve ni'mete ve lekel mulk la şerike lek.